Diqqat yangilik. Psixologlar uchun, psixoterapevtlar, coachlar uchun ham eng maqbul. Ayniqsa studentlar uchun. Endi psixologiyadan konsultatsiya boshlayotgan talabalar uchun ham eng maqbul metod. Kartalar metodini kitob sifatida. Kartalar to'plamlari sifatida. Hamda siz uchun beriladigan makterapiya video kursi sifatida taklif qilmoqchimiz. Makkartalar video tasvir bilan olingan kursi doktorzebinso.uz saytida batafsil yoritildi. Hozir mana shu makterapiya kursini batafsil sizlarga tushuntirib beraman. Makterapiya video kursi, bazaviy makterapiya video kursi va professional makterapiya video kurslaridan iborat. Ushbu kurs davomida siz 8 ta video darslik, 10 ta amaliy texnika va video tasvirlar ichida 20 dan ortiq uslublarni, 2 ta supervizya, ya'ni mijoz va makterapevt o'rtasida bo'lib o'tgan makterapiya konsultatsiyasini jonli guruhda Zoom platformasi orqali siz bilan savol-javob va amaliy mashg'ulot Zoom platformasidagi jonli darsligini hamda sotuvda 8 ta makkarta amaliy kitob taqdim etmoqchimiz. Bu darslarni har bir soati modullar sifatida sizga taqdim etilmoqda. Birinchi modul tanishuv, makkartalar metodini asoslari, uni qanaqa qilib ishlatilish yo'llari. Ikkinchi modul metaforik assosiativ kartalar bilan ishlashni qoidalari. Kimlar bilan ishlash kerak? Qanaqa ishlash kerak? Bu ishlash jarayonida mijoz bilan suhbatlashuv, savol berish, qaror chiqarish, anglash, insightlar, fikrlash, sintez, tahlil qilish jarayonlarini sizga aniqlik bilan tushuntirib bermoqdamiz. Mana shu 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7 va 8-chi modullarni har bir darsi va darsning oxirida sizga beriladigan o'sha kungi darsning mazmunidan kelib chiqib alohida bir texnikalarni ham o'rgatamiz. Nimaga javob beramiz? Javob beramiz. Mak terapevt kursida siz mijoz bilan o'sha kundan boshlab ishlashni boshlaysiz. Mak terapevt kursini o'tganingizdan keyin mijoz bilan ishlash texnikalarini boshqa texnikalar bilan birgalashib jamlab ishlay olasiz. Masalan, gipnoterapiya, tahlil qilish, kognitiv behavioral terapiyasi, art terapiyani qo'shib ishlatishingiz mumkin. Bolalar bilan ishlaganda ertak terapiyani qo'shib ishlatishingiz mumkin. Mak terapiya kursi va buni kitobining ichida juda ham bir ajoyib yangilik bor. Treninglarda makkartalarni ishlatish, proforientatsiya yo'nalishida makkartalar bilan ishlash, o'smirlar bilan makkarta yordamida ishlash usullarini ham o'rgatib borganmiz. Ayniqsa oila, kasallik, psixosomatik holatlar, oila ichidagi nizolar, kasb tanlash, shaxsiy rivojlanish, maqsad qo'yish, g'am, g'ussalardan chiqish kabi alohida yo'nalishlarda qanday ishlash uslublarini o'rgatganmiz. Hurmatli aziz kasbdoshim, siz uchun bu yangilik qiziqmi? Bizga murojaat qiling. Albatta, bu darsliklar, bu video darsliklar sizning quvvatingiz bo'la oladi.
har bitta mijoz bilan ishlaganda sizga resurs bo'la oladi. U insonni miyasidagi har bitta fikrlar jarayonini mana shu kartalarning ichida topib olib ayta olmagan gaplarini siz bilan bo'lisha oladi. Menimcha qiziqdingiz. Unda bizga murojaat qiling. Quyidagi manzillar siz bilan ishlaydigan va aniq savollaringizga javob beradigan mutaxassislar bitta barmog'ingizni bosgan holda ulanasiz va qo'ng'iroq qilasiz. Bizga murojaat qiling.